Assalomu alaykum avto bozor obunachilari. Hozirgi videom orqali Farg'ona mashina bozoridan syomka qilingan, nisbatan puli yengiroq bo'lgan Cobalt'larni, o'sha 13-14 hamda 19-yillik Cobalt'ni birinchi pozitsiyasi nisbatan puli yengiroq bo'lganlarni syomka qildim. Videoda do'stlar Cobalt birmuncha kamroq bo'lib qoldi, sababi men bu yerda Captiva Malibu'larni syomka qilganimcha Cobalt'lar uje sotilib, Farg'ona mashina bozori bilasizlar erta tugaydi. Uje 12 deylar nihoyasiga yetib qoladi. O'shaning uchun bu yerda Cobalt'larni syomka qilganimcha mashinalar kamayib qolgan ekan, videomizda kamroq Cobalt tushib qoldi. Keyingi videolarimizda harakat qilamiz. Andijondan, Namangandan, Qo'qondan ko'proq 15-20 tadan Cobalt'ni syomka qilib, e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz. Do'stlar, agarda sizlar pulingizni 3-4 barabardan 10-15 barabargacha ko'paytirmoqchi bo'lsalaringiz, ajoyib bir qiziqarli, hozirgi kunda trendga chiqayotgan Kaliforniya qizil chuvalchangi arzon narxlarda berilyapti ekan. Kechagina syomka qilib, kanalimizga joylaganman. Xudo xolosa, bugun kech payt O'zbekiston vaqti bilan 5:30 ga videomiz chiqadi. Agar siz ungacha mana shu biznes haqida tanishib, batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsalaringiz, ekranga nomerlarni qoldirib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin yoki mana shu videoda opisaniyasi hamda kommentariyasida nomer bo'ladi. Kaliforniya qizil chuvalchangi deb yozib qo'yaman. Qiziqqanlar aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Eng qizig'i do'stlar, ko'p joylarda surishtirdim, ko'rdim. Ana shu chuvalchangni yoki biagobusni juda qimmat narxda sotishyapti. Men syomka qilib kelgan insonlar ulardan 2-3 barobarga arzon narxda o'sha chuvalchanglarni ham, biagobuslarni ham arzon narxda sotyapti ekan. Manzili Andijonda. Qiziqqanlar bemalol mana shu raqamlarga telefon qilib, chuvalchang egasi bilan bog'lanib, aloqaga chiqib, zakaz berishlaringiz mumkin bo'ladi. Agar videomizni to'liq ko'rib, batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsalaringiz, xudo xolosa bugun kechga 5:30 ga mana shu Kaliforniya qizil chuvalchangini videosi chiqadi xolosa. Deputatdan like bosib qo'yasizlar do'stlar. Biz Farg'ona mashina bozoridan Cobalt narxlarini e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Bundan oldin Andijondan, Qo'qondan, Namangandan chiqardik Cobalt'larni. Solishtiringlar, qani qaysi bozorda arzon ekan, qaysi bozorda qimmat ekan. Hozir mana shu qismga Cobalt'larni barcha yildan, o'sha 13-dan tortib, mana shu ko'rib turganingizdek 2013-yilgi birinchi paysa Cobalt, mana shu yildan boshlab 2022-gacha imkon qadar yangisinigacha ko'rsatishga harakat qilamiz. Ushbu ko'rib turgan Cobalt'lar do'stlar 13-yilgi Mokri Sovetdagi birinchi paysa Cobalt. Hozir bir chekkadan hamma ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Ma'lumotlarni ko'ringlar, abutsi o'rtacha holatda. Yurgani mana ko'rishingiz mumkin 484 000 km yurgan. Bu yerda mana mexanik korobkasi o'zini ham yo'q. Navbatdagi holatda faqat yoqqa ochish uchun knopka qilib qo'yilgan, orqasini ochish uchun. Bu yerda mana nimasi? Chekola. Hozir buni ko'ramiz, orqasini ochib. Ko'ringlar mana. Aytib o'tilganidek, mashina birinchi pozitsiya. Tav orqasini ochib. 400 mingdan oshiroq yuribdi. Yangi temirmi? 484 000. Bu yerda ko'ringlar mana 90 tali temir metal. Motor haqida o'ylar, yaxshimi tog'a buni? Xarajat yo'q-a? Yo'q, yorasi o'tmayapti. Kiraskasi qayerlarda? Yo'q, kiraskasi. Tozami? 2013 toza. Urilgan yetgan joylar bor, kiraska qizmadi. Demak, rektovkasi bor, qildirmagansiz, shunaqami? Kiraska tekizilgan. Kiraska tekizilmagan. Narxi necha pul deylik buni? 7.5. 7.5 kami bor kelishiladi. Kelishamiz. Qanchaga bermadi? Qancha ko'rsa berasiz, o'g'il? 7ga bermadi. 7ga bermadi. Kamini qo'shib ko'rsa berasiz, o'zingiz. Rekonchilik sizga. Egalaridan mana do'stlar, mashina. Nomeringizni beraylim qiziqqanlarga. 93 kod bilan 107 67 68. 67 68 telefon qilib batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasiz. Bozoringiz bersin. Buni faqat naqdga berasizmi? Batter variant sotib olasiz. Faqat naqdda. Bozoringiz bersin. Mana istilar bo'lsa, pul kerak. Surishni sotamiz deyapti egalar, aytib o'tilgandek. Dehqon egalari. Do'stlar, navbatdagi Cobalt 2019-yilgi ikkinchi paysa Cobalt. Bundan oldin 13 birinchi paysasini ko'rsatgandim. Bu 2019 ikkinchi paysa Cobalt. Aka tortib ora olasizmi shuni? Ko'ringlar, 1.5 ampirli motorga mana 3-chi pakalini metan gaz qo'yilgan, konditsioneri bu yerda turibdi, abizi bu yerda turibdi. Aka kiraskalar qanaqa bunda? Kiraska 4 ta petnosi bor aka. 4 ta petnosi bor qayerlarida? Kapotda. 3-ta eshikda bor. 3-ta eshikda. Petnochasi bor. Bundan nechi bu? 19. 19. Buni nechi bu? 9200 deyapti, chiqsa. 14 razmerli o'zini baronda ko'ra olinglar. Mana.
uçurup duramız bunu. 31.984 kilometre yürüyün eki. 31.000. Yürüyen kaçça? 31.000. Söyle. Ana görmüş. Gracias nettik 3 yaşıydı aldı kapotta petno. Ha, yürüyen 31.000. Nasıl çeker bunu? 9200 kami bor kelishiladi. Variant batareya bilan yo faqat naqam soldi. Kredit bera olamiz aka. Kreditga bera olasiz. Nomeringiz berelim qiziqqanlarga. 91-lik. 91 kod bilan. 144. 1068 telefon qilib va batafsil ma'lumotni o'zingiz olishingiz kerak. Bermagansiz qancha oldi aka buni? 87 deb berdim. 8700 naqdga bermadim. Kamni qo'ssa berasiz. Qo'shib beramiz. Bozoringizga sanga. Ustilar desa 8700 ga bermadik, kamni qo'ssa beramiz deyapti. Qiziq qalar telefon qilaverasizlar. Kobalt qorasidan so'raganlarga marhamat. Farg'onadan qop-qora Kobalt 2014 yilgi birinchi pozitsiya Kobalt. Ko'pchilik qiziqyapti, ko'ryapti mashinani. Hop, yazı propanmi? Propan. Yazı 3-chi paketlikni propan aka. Motor hadovi yaxshimi aka? Motor hadovi tinoq aka. Tinoq. Yurgani qancha oldi? 157. 157 mi yurdi? Krasiyasi qayerlarda? Toza. Toza. 13 toza. 14. 14. Krasiya toza 157 mi yurgan? Pulti bor, balon holatlari. Rabochi balon ham qaniga keldi. Hop. Yurgani mana 157741 km hamda o'zini lavash magnitofoni yozib emulyator, chihol poliga. Hop, aytib o'tilganidek mashina birinchi pozitsiya ko'rib turibsizlar. Gazi propan ekan. Xolasangiz orqasini ochib ko'rsatib ham qo'yaramiz. 48 tali. Orqasini ochib yuboring aka. 48 talimi? 48 taligi. Ha, ko'rdingmi? Propan yaxshi tomon yukxonangiz katta bo'lmoq holatda bo'ladi. Bemalol yuk qo'yib foydalanaverasiz. Shu Kobaltdan maslahat berishda mana 48 tali tabletcha balon. Qancha yurishini ham so'rayin deydi. Bu do'stlar qancha yurishi siz ustingizning nastroykasiga bog'liq, mashinaga emas, ustingizning mikrofkasiga bog'liq. Aka qancha yurasiz? Propan 48 ta. Bundan 400 ga borib qolyapti. 400 ga boradi. Ha, aytib o'tganimdek, bu ustani ligrovkasiga hamda quygan gazini, ha, qo'ldan quydim, zapravkadan quydim, o'shansiga bog'liq qancha yurishi. Agar to'ldirib bosib 48 ta quya olsangiz, ko'proq yuradi. Bundan ham. Agar qo'ldan quysa kamroq. Shunaqa. Narxi necha bo'ladingiz? 8 ming deb beramiz. 8 ming kami bor kelishiladi. Kelishamiz. Qanchaga bermaz bu? Qancha ko'rsa beraverasiz aka? Endi kechiramiz aka. Telefon qilsin kelishiladi. Ha. Nomeringiz necha? 33 kodu bilan 568 25 25 telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni o'zingiz olishadi. Barter ham bo'ladi, bank ham beraveramiz. Demak, Devo mashinalarga barteri, banki bora. Telefon qilasizlar, kelishlar ekan bo'lsa 8000 kelishamiz deyapti. Kraskasi toza, 157 ming yurgan, birinchi pozitsiya propan qora Kobalt.